Moy rayon degan funksiya ishga tushdi O'zbekistonda. Ko'pchiliginglar balkim eshitgandirsizlar, eshitmaganlar uchun ularda chiqmagan bo'lsa sabr qilishini so'rab qolamiz. Moy rayon degan funksiya chiqdi. Ya'ni o'zingizlar belgilab, o'zingizlar xohlagan joyda yurishinglar mumkin bo'ladi. Xo'p, hozirgi paytda o'zim ham Moy rayonda ishlayapman. Foizi sal yuqoriroq. Ya'ni 9% dan qo'shilishni boshlaydi va qancha ko'p rayon qo'shishni boshlasanglar, shuncha foiz tushishni boshlaydi. Ya'ni sizlar hop Yandex olayotgan foizi, Taksopark olayotgan foizdan tashqari Moy rayonda ishlamoqchi bo'lsanglar, ya'ni tashqari ulardan Moy rayonda ishlamoqchi bo'lsanglar, yana foiz qo'shiladi. Undan tashqari hop hozirgi paytda davlatimiz tomonidan bizga qo'yilgan nalog bor. No'obshi hisobda Moy rayon bilan ishlash yaxshi bo'lyapti. Yomon bo'lmayapti. O'zim shaxsan Moy rayonda ishlayapman. Hozir qisqacha ko'rsatib beraman, qanaqa bo'ladi u Moy rayonni ishlash prinsiplari. Xo'p, hammasini batafsil tushuntirib o'taman. Aka-ukalar, opa-singillar, kimda kim taksi qilmoqchi bo'layotgan bo'lsa, taksida ishlash niyati bo'lsa yoki taksida yurgan bo'lsa, ya'ni ishlab yurgan bo'lsa, hop, sizlarga o'zimizni akamizni parki, ya'ni taksi nomer 001 parki tavsiya qilaman. Hop, Moy misol uchun qanchadir probeg yurilsa mashina Moy tekinga beriladi. Hop, yana har xil bonuslar bor. Mana tez orada 2 kishilik umra sayohatini yutib olishdi. Tez orada umraga yo'llanmani berishdi. Tez orada uchib ketishadi. Xullas, shunaqa gaplar. Taksi nomer 001 parkini tavsiya qilaman. Shu opsiyaniyada telefon nomerligisini qoldiraman. O'zimizning okaniki. Hop, aka-ukalar, Moy rayon qanaqa ishlaydi? Men hozir o'zimni rayonimni prosta sizlarga ko'rsatib beraman. Mana ko'rganinglardek, xullas Moy rayon funksiyasidagi o'zimni belgilagan rayonim, ya'ni qora chiziq bilan chizilgan rayonni o'zim belgilab olganman, menga qulay bo'lgani uchun. Xullas, hozir birin-ketinlik bilan ko'rsatib beraman, tushuntirib o'taman. Xo'p, Moy rayonni tanlash, mana bu Damoy, Padilam ularni qatorida bo'ladi Moy rayon. Xullas, hozir Moy rayondan rayon tanlashni sizlarga qisqacha ko'rsataman. Xo'p, ko'rganinglarda mana ajratilgan bo'linglar. Mana men turgan joyim va men bu joyni belgilayman. Xullas, shunda 9% bo'lyapti. Ikkitagi joy bu minimalli joy. Yana bitta qo'shyapman, 8% bo'lyapti. Yana bitta qo'shyapman, 8% bo'lyapti. Yana bitta qo'shyapman, o'sha 7% ga o'zgaryapti. Ko'ryapsizlarmi? Yana qo'shib borilsa, xullas foizda yana qisqarib boraveradi. Mana shuncha rayonlar bor. Kim qaysi rayonda ishlashni xohlasa, o'zining rayonini belgilab yoki o'zi xohlagan yo'nalishini to'g'rilab olsa bo'ladi Moy rayonda. Xullas, mana hech qanaqa bonus ta'sir qilmaydi. Ya'ni net bonusi deb yozgan, u kunlik bonus bo'ladimi, oylik bonus bo'ladimi, nakleykaniki bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, bunga ta'sir yo'q. Ya'ni bu zakazlarni qilyapsizlarmi, sizlardan hech qanaqa bonus olmasliginglar qarochi aytib o'tilgan bo'ldi. Undan tashqari B tochka ochiqligi, ya'ni hop aktivность netchi bo'lishdan qat'iy nazar B tochka hozircha ochuv ko'rsatyapti. Xullas, shunaqa gaplar ukalar. Hop. Bu zakaz отменен. Baraka top. Xullas, bu bizga nima beradi? Bizga bitta rayondan chiqmasdan yurishni beradi. Hamda повышение zonalarida faqat shu повышениeni olishni beradi. Ограничение hozircha yo'q. Xohlagan paytingizda Moy rayonni o'chirib, rayonni o'zgartirishingiz mumkin. Xohlagan paytingizda o'zingizlarni xohlagan joylarga borib ishlashingiz mumkin.
hozircha ограничение yo'q. Ya'ni домой по delamlardagi ограничение borku, unaqa ограничение bu yerda hozir yo'q. Bemalol ishlasa bo'ladi. Shu faqat foizini yetmasa, lekin ishlasa bo'ladi. Aka-ukalar, ko'pchilik hozir Mo'y rayon ochilgandan beri ish zo'r bo'lyapti deyapti. Misol uchun ochilmaganlar nimaga menda ochilmadi degan savol bilan chiqishinglar mumkin. Sizlarda ochilmaganning sababi hozirgi paytda Yandex hammaga ham ochmayapti. Xo'p, belgilangan 10%cha odamga ochib beryapti. Voy, naqadar go'zal, naqadar ajoyib deydi. Men tushgan sakasi qaranglar, shunday yonida ekanman. Xullas shunaqa. Balkim bu hozirgi paytda ispitaniyadan o'tsa, ya'ni sinovdan o'tsa, hammaga ochib berar. Agar ispitaniyadan o'tmasa, ya'ni sinovdan o'tmasa, balkim o'chirib qo'yar. No, hozircha hech kim bilmaydi nima bo'lishini. Ertangi kunni, misol uchun hech kim kafolatini olmagan. Hozircha ishlab turibdi, ishlamayapti. Ertaga bu ishni to'xtatsa, ish ham to'xtaydi. Ya'ni qanaqa to'xtaydi? Mo'y rayonidagi ish to'xtaydi, oldingi holatdagi ish bilan ishlanaveriladi. Xullas shunaqa aka-ukalar. Joninglar sog' bo'lsin. Kimda kim podpiska tugmasini bosmagan bo'lsa, bitta podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishinglarni so'rab qolardim. Hamda like ayamasdan bitta tif qilib bosib qo'ysanglar, undan ham chiroyli bo'ladi. Joninglar sog' bo'lsin.